Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bugun sizlar bilan lavash tayyorlashni o'rganamiz. Buning uchun lavashni olib qo'yamiz va mayonezini surtamiz. Yaxshilab mayonezni surtamiz. Keyin esa kapusta qo'yamiz. Sizlar tabga qarab ko'p qo'yishingiz mumkin, kam qo'yishingiz mumkin. Va bodring qo'yamiz. Bodringni bir tekisda qo'yib olib, ustidan qip-qizil pomidorlarni qo'yamiz. Har doimgidek tabga ko'ra pomidorni ko'proq yoki kamroq qo'yishingiz mumkin. Keyin esa qovurilgan kartoshkani qo'yamiz va ustidan issiqqina tovuq go'shtimizni qo'yamiz. Tovuq go'shtimiz 130 gram. Keyin esa ustidan piyoz solamiz. Tabga ko'ra qanday kamroq, qanday ko'proq. Keyin esa tomatni so'z solib va o'rab tosterga qo'yamiz.